Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda ham sanalar vaqtlari ustida ishlaydigan funksiyalarni o'rganishda davom etamiz. Ushbu darsimizda o'rganadigan eng birinchi funksiyamiz nomi next day. Next day funksiyasini o'rganishdan oldin avvalambor payday degan bitta jadvalimiz bor. Shu jadval ichidagi narsalarga bir qator ko'z yugurtirib olsak. Jadvalimiz faqatgina bitta ustundan tarkib topgan jadval xolos. U ham bo'lsa cycle day degan ustun. Ustunga har bitta oyda 15-inchi sanasi yozilgan ekan qarasak. Next day degan funksiyamiz bor. Next underscore day deb yoziladi. Bu funksiyamizga ikkita parametr yoziladi. Sana yoziladi. Birinchi parametrga, ikkinchi parametrga kunda nomi yoziladi. Friday deb. Masalan, jumani ko'rmoqchimiz. Endi yurgizsak mana. Har bitta oyda cycle date ustunda ko'rsatilgandan keyingi keladigan Friday deb, ya'ni jumani ko'rsatib beradi. So'rovli shaklini sal o'zgartiraman, boshqatdan yurgizib ko'rsam, aslida mana eng birinchi qatorimiz 15 yanvar 2017 yil ekan. 15 yanvar 2017 yildan keyingi keladigan eng birinchi juma 20 yanvar bo'lar ekan. Yanvar oyida o'tkazsak 2017 yilimizda. 15 yanvar aslida Sunday ekan, yakshanba ekan. Undan keyingi kelayotgan eng birinchi juma 20 yanvarga to'g'ri kelyapti ekan. Keyingisi fevral oyida 15 fevraldan keyingi kelayotgan eng birinchi juma 17 fevral bo'lar ekan. Endi bu nimaga kerak? Hayotda qayerlarda qo'llanilishi mumkin deb savol berishingiz mumkin. Aytaylik, masalan, biz ishlayotgan tashkilotda har oyda 15-inchi sanasidan keyin keladigan eng birinchi jumada oylik maoshimiz beriladi degan shartnoma tuzilgan bo'lsa, biz oylik oladigan sana qaysi kunligini tushunga o'xshagan funksiyalardan bilishimiz mumkin. Boshqa maqsadlarda ishlatilishi mumkin bu funksiya, lekin bitta misol shu. Endi 15 sentyabr sanani ko'rsak, 15 sentyabrdan keyingi keladigan eng birinchi juma 22 sentyabr. Aytaylik, biz o'zimiz ishlayotgan tashkilot bilan tuzgan shartnomamizda agar 15 juma bo'lib qoladigan bo'lsa, maoshingizni 15 kun olasizlar. Agar oyda 15 sanasi juma bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha oyda 15 sanasidan keyin keladigan eng birinchi juma kuni sizlarga maoshingizni qo'lingizga beramiz deb shartnoma tuzganmiz deylik. Unaqangi holatlarda mana bu natija xato bo'ladi. Sentyabr oyini 15-inchi sanasi aslida juma menimcha. 2017 yilda 15 sentyabr o'zi aslida Friday ekan, juma ekan. Xo'p, 15-inchi o'zi juma bo'lib qoldi 15 sentyabr 2017 yil. Oyligimiz 3 kun olishimiz kerak edi. Endi bizda so'rovimizdan kelayotgan natija 22 sentyabr bo'lib qolyapti. Xo'p, bu xatoni qanday to'g'rilaymiz desanglar, bunaqangi xatoni to'g'rilash uchun mana bu joydan minus 1 qo'yib qo'yamiz. Endi mana so'rovimizni boshqatdan yurgizsak, 15 sentyabr kuni aslida cycle date mana 15 sentyabr kuni ekan, oylikda ham 15 sentyabr kuni olamiz deyapti. Xullas, next day ikkita parametri bor ekan. Birinchi parametrda ko'rsatilgan qiymatdan keyingi haftani kunini eng birinchi keladigan sanasini bizga javob qilib qaytargan ekan. Bekka faqat kunni nomini emas, kunni tartib raqamini ham yozish mumkin. Lekin yetti xatoliklar ham kelib chiqadi. Sizlar ishlatayotgan operatsion tizimning tili va uni sanalarini formatiga ham bog'liq bitta kelayotgan qiymatlar. Shuning uchun ham hushyor bo'lishingiz kerak. Misol uchun, men ishlatayotgan operatsion tizimda sanani formati Amerika Qo'shma Shtatlarining formati bilan bir xil qilib o'zim sozlab olganman. Ularda Amerika Qo'shma Shtatlarida haftaning eng birinchi kuni dushanba emas, yakshanba deb qaraladi. Haftaning birinchi kuni ularda yakshanba. Sizlarga buni aytayotganligim sababi, bu yerda haftaning kunini raqamlarda ham qo'yish mumkin-da. O'zbekistonimizda haftaning 5-inchi kuni juma. Mana shu joyga 5 qo'ysam, jumani chiqarib berish kerak. Lekin jumani chiqarib bermayapti bu yerda. Haftaning 5-inchi kuni yakshanbadan boshlab hisoblasak, yakshanba, dushanba, seshanba, chorshanba, payshanbaga to'g'ri keladi. Endi ularda Amerika Qo'shma Shtatlarida jumani ifodalashda men 6 qo'yishim kerak. Endi yurgizsam jumalarni chiqaraveradi. Xullas, next dayda faqat hafta kunini nomini emas, hafta kunini tartib belgisini ham yozish mumkin. Lekin uni yozayotgan paytda sal hushyor bo'lishimiz kerak. Last day degan funksiyamiz o'rganaylik endi. List underscore day yoziladi funksiyasi. O'zi bitta parametri bor, sana ko'rsatiladi. O'sha parametrda ham shu sanadan kelib chiqayotgan oyda eng oxirgi sanasini javob qilib qaytaradi. Shuning qiyin bo'ldi. Shuning uchun bunday qilamiz. Boshqatdan so'rovim yurgizdim. Cycle date o'zi aslida qiymati birinchi qatorda 15 yanvar ekan. Yanvar oyining oxirgi kuni 31 yanvar bo'lar ekan. Last day bizga mana shuni javob qaytarib beryapti. Cycle date o'zi 15 fevral ekan, demak fevral oyini olar ekan. Ikkinchi ustundan kelayotgan natijalar mana. Last daydan kelayotgan natija. Fevral oyining oxirgi sanasini javob qilib qaytarib beryapti. 28 fevral bo'lar ekan. Demak bu parametrda ichida ko'rsatilgan sanaga tegishli oyda eng oxirgi sanasini natija qilib chiqarib beryapti u. Endi navbatdagi o'rganadigan funksiyamiz months between.
Onun için siz deyip görüb olaylık. Siz deyip bizge operasyon tüzümümüz deyge cari sananı cevabı qaytar bir ara. Sonra yürgüsek, bugün 4. iyun eken. Şimdi Moms Between'de örgün yetken paytta ne yapalımız? Moms Between'de funksiyonun namını yazaman da bana bu cari to date de bir yazıp bu hırdayı sananı koyamam. Şimdi hut düşündüğün bir ay keyingi sananı koysam yunmaz endi julayni qo'yaylik. So'rov yurgizsak natija minus 1 chiqadi. Nimaga? 4-iyul bilan 4-iyun o'rtasida minus 1 oy farq bor ekan. Ma'nosini julay, ma'nosini yun desam, unda musbat natija chiqadi. Minus 1 emas, endi plus 1 chiqadi. Demak, moms between degan funksiyamizga ikkita parametr ko'rsatilishi kerak ekan, o'rtasidagi farqni javob qilib qaytarib berar ekan. Endi bu borasa bir oy bo'lib qoldi. Agar mana bu joyga biz 3-iyunni ko'rsatsak, natija butun chiqmayapti. Kasab qiymati ham chiqyapti. Oy bilan oyda o'rtasidagi farqni chiqarib beradi bu. Birthday degan jadvalimiz bor edi. Ana jadvalga nazar tashlaymiz. Ichida 5ta odamning tug'ilgan sanalari hamda yoshlari yozilgan jadval ekan. Bu yerdagi yoshlarni biz o'zimizcha taxminan yozib olgan yoshlarimiz bu. Joriy sanada ehtimol Frank Pilot degan odam 45 ga kirmagandir. Yoki masalan Robert James degan odam 50 ga kirmagandir joriy sanada. Haqiqatan ham o'zi hozir avgust kelmadi-yu. Endi shularning haqiqiy yoshi nechadaligini ko'rmoqchimiz. Buning uchun shu Moms Between degan funksiyadan foydalanamiz. Moms Between degan funksiya o'z aslida haqiqiy sonni javob qilib qaytarar ekan bu narsa. Endi haqiqiy sonlar bilan ishlaydigan bizda yana bitta funksiyamiz bor. Ichlarda bo'lsa sonlar ustida amallar bajarishda floor degan funksiyani ham o'rganamiz. Shuni ham bu yerda ishlataveramiz. Tasdiqatorga tushib olamanda floor degan funksiyani ichiga o'rayman. Bitta narsa. Nimani? Moms Between degan funksiyani o'rab, bu funksiyani ichida ikkita sana ko'rsatishimiz kerak edi. Birinchi parametriga joriy sanani ko'rsatamiz. Ikkinchi parametriga tug'ilgan kunini ko'rsatamiz. Endi bu funksiya joriy sana bilan tug'ilgan kuni o'rtasida nechta oy borligini kasb qiymatini ham qo'shib chiqarib beradi. Endi biz buni 12 ga bo'lamiz. Chunki yilda 12ta oy bordi. Endi buni floor qilib qaytaramiz yo'qmi? S haqiqiy yosh deb qo'ysak, ustun tepasiga haqiqiy yosh deb yozib beradi. Yurgizyapman endi. Hozir men bu video darsni o'tayotgan vaqtimda iyun oyida turganligimiz uchun birinchi qatordagi natija to'g'ri ekan. Lekin ikkinchi qatordagi Robert James degan odam 20 avgustda 50 ga kiradi. Hozir ayni vaqtda haqiqiy yoshi bugungi sanada, mana 4-iyun sanasida haqiqiy yoshi hali 49 da bu 50 ga kirgani yo'q. Mana demak biz shu Moms Between dan foydalanib jadvalimizdagi odamlar haqiqiy yoshlarini hisoblashni o'rganamiz. Darsimiz cho'zilib ketyapti, boshqa narsalar haqida xohlasangiz keyingi darslarimizdan gaplashishda davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling.